Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Mana bugun sizlar bilan Mantar shahrida suhbatlashamiz. Suhbatdan oldin o'zbek xalq maqolini bir yodga olishni xohladim. Izlagan imkon topar degan bir xalq maqoli bor. Mana ko'rib turganingizdek, Nurota tizma tog'larining ustida bir shinamgina bir auditoriya shakllantirdik. Bugun shu auditoriyada sizlar bilan Mantar shahrida suhbatlashamiz. Montaj nima? Montajni vazifasi nimalardan iborat va uni qay tartibda o'rganiladi? Montaj asoslari degan bir fani bor. U fan doirasida o'sha montajning qonunlari, o'sha ketma-ketlikdagi qilinadigan ijodiy ishlari haqida ma'lumotlar keltiriladi. Men esa bugun sizlar bilan aynan kinooperator mahoratida ishlatiladigan, foydalanadigan, o'sha ijodiy sharoitda, ijodiy vaziyatda foydalanadigan bir elementlar haqida sizlar bilan suhbatlashmoqchiman. Bir mavzu asosida biz olgan kadrlarimizni epizodlarimizni esa film shakliga keltiradigan bir jarayon. Shunday ekan, avvalambor biz o'sha mavzuni, maqsadni, ssenariydagi maqsad mavzuni aniqlashtirib, biz qaysi jarayonda borishimizni aniqlab olishimiz kerak. Masalan, biz bilamiz, adabiy jarayonda o'sha uchta shaxs bor: so'zlovchi, tinglovchi va shu suhbatni uzoqdan kuzatib turuvchi. Bu uchinchi shaxs. Birinchi shaxs so'zlovchi, ikkinchi shaxs tinglovchi, uchinchi shaxs o'sha suhbatni uzoqdan kuzatuvchi. Shunday ekan, montaj jarayonida ham o'sha elementlarga o'z-o'zidan murojaat qilamiz. Sababi adabiy asarda o'sha birinchi shaxs, ikkinchi shaxs, uchinchi shaxs bo'lib voqea hodisaga munosabat bildirilsa, demoqsam o'shalar orqali qanaqadir o'zini kerak bo'ladigan bir elementlarni berib o'tib kelitiladigan bo'lsa, xuddi o'sha vaziyat montaj jarayonida uchraydi. Misol qilib, biz olishimiz mumkin, faraz qiling, bitta epizod, ikkita aktyor suhbatlashyapti va o'sha jarayonda biz nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Keling, mana uzoqqa bormaymiz, shu atrofdan bir kichik epizod yaratib va o'shalarni kadrlari ustida suhbatlashamiz. Bu umumiy plan orqali biz ikkita bolani o'zaro suhbatlariga guvoh bo'lib turibmiz. Shunday bo'lsa-da, biz uzoqdan qarab turganligimiz uchun bizda ularning suhbatlariga nisbatan fizik yoki hissiy motivatsiya yo'q. Keyingi planda o'zimizni suhbatlashayotgan odamlardan biri sifatida tasavvur qilib, yelkama-yelka kuzataylik. Bunda uzoqdan turib kuzatgandan ko'ra suhbatning ichida bo'lgan ancha qiziqarliroq ko'rinadi. Keyingi jarayonimiz ham xuddi shunday vaziyatni o'z ichiga oladi. 3 nafar bolani suhbat tasvirlanadi umumiy planda, biz unda kuzatuvchi bo'lib ishtirok etamiz. Undan keyingi planlarda esa 3 nafar bolani suhbatdoshidan biri sifatida o'zimizni tasavvur qilamiz va yelkama-yelka kuzatamiz. Hurmatli talabalar, mana biz sizlar bilan yuqorida o'sha shaxslarni kartinkaga bo'lgan munosabati va o'sha munosabatlar orqali montaj jarayoniga qisqacha to'xtalib o'tdik. Montajda yana bitta ijodiy nimasi borki, to'rtinchi devor degan bir elementi ham bor. Bu jarayonda biz ko'p bu to'rtinchi devor degan bir elementni, yo bo'lmasam bir jihatni ko'p jarayonlarda shu sahna bilan bog'liq, ya'ni bir teatr yo bo'lmasam teatrlashtirilgan bir voqealar bilan bog'liq bir vaziyatlarda ko'p kuzatamiz. Misol uchun
sahnada turgan aktyor bevosita sahna pastida turgan tomoshabinlar bilan dialogga kirishadi. Bu ham qanaqadir o'sha spektaklni, qanaqadir bir o'sha qo'yilayotgan bir asarni badiiy jihatligiga ta'sir qiladigan bir jarayon bo'ladi. Mana hozir men bevosita kameraga qarab turib gapirganim bilan siz beni tinglayapsiz. Fakat bizde 4-chi devorda kichkina muammo bor. Siz men bergan savollarga javob bera olmaysiz. Shu muammo.